Ana sanga Samsung S modeliyu, mana sanga Samsung Ultra so'raganlar uchun. 12 ga 256 talik. Вообще. Яркость pastku, buni ko'taraylik. Ultraligi bilinsin buni. Nima deyapti? Vietnam variant ikkitalik sim karta, коробка dokument, holatlari чёткий. Mana, ishonmaganlar uchun mana cheklar turibdi. 116 ming rublga olingan. Bu 1300 dollarga aylanadi. Roppa rosa bir yil oldin ochilgan. Коробка dokument, hamma narsasi bor. Buni aybi IMEIkadan o'tmagan. Shu holatiga 4 million so'm. Agar IMEIka o'tkazsak, ustiga qo'shiladi IMEIka puli. Keyin yana kelishamiz. Bosib yuboradigan joyi. Mana, kimga qiziq bo'lsa, 4 millionga S23 Ultra.